Nimaga yetamdan beri po'xt ishini qilyapmiz? Ha, bo'xt ishidan boshqa narsaga yaramagandan keyin qilasanlar-da. Qilmaymiz, jonimga tegdi. Sassiq bo'lsa ham qilasanlar. Qishda isitib o'tirishni bilasanlar sandalda hamang. Aka, bu tez qilib tashlaylik. Akalar, singlimizni xafa qilishdi. Yana ulgurmading. Nuqul bizlardan oldi o'rtashaveradi. Hadi et solishga. Ashet kayfda ana. Dadajon tort pishirdim. Ona qizim, rosa shirin tort pishiribdi. Akalaringni ko'rmading? Yeb ko'ring, ko'rmadim. Rosa shirin ekan, o'zing yeyver, akalang qayda-ku? Yeng dedim. Ha, ona qizim erkaliging yoqmaydi-da. Loydan ham shirin chiqargan tort 3 kundan beri loy yeyapman. Oshmasin. Nima uchun men qilishim kerak? Sen ishing bo'lgan aka, o'zing tozalasan-da. Bu solishga emas. Kim qildi unda? Opa, chochimni o'rib qo'y. Opa, aka bo'ladi. Aka, chochimni o'rib qo'y. Yasamga tegma, nima qiz bola ko'ryapsanmi? Bor o'rtalaringni o'yna. Bir yoqqa. Rahmat opa. Arzimaydi. Opa? Qaydaymi? Miyani qattig'ini chiqarma, ma'rif, qaytar dunyo ko'rasan hozir. Opa.